Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bizlerge bedar otkazmağını sünnet kılgen Habib Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavatu durudlar bolsun. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, Allah'ın mübarek ayı Ramazan'da, bu Ramazan'ın mübarek keçelerinden biri de, Allah'ın üyelerinden bir uy bulmuş sizlerinin muhteşem mescidinizde, bu ayda utkazayarken, Ramazan ruhi terbiye, qalb pokligi va axloq sayqali oyi mavzusidagi suhbatlarimizdan navbatdagisini birgalashib baham ko'ramiz. Bu ishda faqat Allohning o'zidan, yolg'iz o'zidan yordam so'ragan holda bo'lamiz. Boshqa masjidlarda o'tgan suhbatlarimizda biz bandaning qalbi pokligi, axloqi sayqaliga omil bo'ladigan, vosita bo'ladigan narsalar to'g'risida suhbatlashib kelayotgan edik. Avval farz ibodatlari, rukun ibodatlarini gapirdik. Bundan keyin qiroati Qur'on, Allohning zikri, undan keyin shu zikrlarni tartibga solish bo'yicha mu'min musulmon odamning kundalik tartibi, kun tartibi, avrotlari, vazifalari to'g'risida gaplashdik. Bugun sizlar bilan mu'min musulmon bandaning qalb pokligi, axloqining go'zalligini ta'minlovchi yana ba'zi bir omillar to'g'risida suhbat qilamiz. Mashoyixlarimiz bandaning qalbini pokligi, axloqining sayqaliga sabab bo'ladigan omillardan biri tafakkurdir dedilar. Tafakkur so'zi fikr o'zagidan olingan bo'lib, bir narsa haqida chuqur fikr yuritish, mulohaza qilish, uning nozik joylarigacha aqlini ishlatib, oqibatini o'ylab ko'rishni aytiladi. Tafakkur insonni boshqa jonzotlardan ajratib turadigan alomatlardan biridir. Boshqa jonzotlarda aynan insondagi tafakkur yetishmaydi. Ular o'zlari ko'rgan, eshitgan, bilgan narsalarini nozik taraflarini tafakkur bilan, taammul bilan idrok etish imkoniga ega emaslar. Faqat inson zotigina tafakkur ne'mati bilan ne'matlangan va bunga Alloh taologa qancha shukrona qilsa, shuncha ozdir. Allohning oxirgi va mukammal dini, qiyomat kunigacha boqiy qolguvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islom tafakkur dinidir. Qur'oni Karim o'zining bir qancha oyatlarida siz bilan biz bandalarni tafakkurga chorlagan. Bu oyatlar juda ko'p. Biz namunaga bittasini o'rganamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله تعالى bu ayeti kerimede aytibdi ki albatta osmonlar u yerni xalq qilinishi yaratilishida kechayu kunduzni almashinishida aqli bor kishilar uchun juda ko'p oyatlar, belgilar, alomatlar bordir. Osmonga nazar solib tafakkur qilsa, yerga nazar solib tafakkur qilsa, kecha kunduzni birdek almashib turishiga tafakkur qilsa, aqlli odamga juda katta belgilar namoyon bo'ladi. Bu narsalar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolishi mumkin emasligi, Alloh subhanahu va taolodan boshqa hech bir zot bularni yarata olmasligini biladi, ishonadi, idrok qiladi. Ana shu idrok qilish uchun aqlli bo'lish kerak ekan. Ikkinchisi nima? Ikkinchisi allazina yazkurunalloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim. Ikkinchisi demak, tik turganda ham, o'tirganda ham, yon boshlaganda ham Allohni zikr qilib turadigan banda bo'lish kerak ekan. Faqat yolg'iz aqlini o'zi bo'lsa ehtimol bu tarafga tafakkuri yetmay qolishi mumkin. Osmonlar va yerni Alloh yaratganligini, kechayu kunduzni Alloh almashtirib turadigan qilib qo'yganligini idrok qila olmay qolishi mumkin yolg'iz aql bilan. Aqlga qo'shilib kishida doimiy ravishda Allohni zikr qilib turish sifati ham bo'lar ekan. Undan keyin uchinchisi va yatafakkaruna fi xalqis samawati val ard. Ana o'sha narsalarni yaratilishini tafakkur qiladi. Tafakkur qilib oxiriga yetganda subhanaka deydi. Parvardigorim o'zing poksan, ma xalaqta hada batilan. Buni botilga bekordan bekorga yaratganing yo'q. Shuncha narsani yaratib qo'yishingda albatta bir maqsad bor, ortidan bir hikmat bor. Ana tafakkurni foydali bo'lishi uchun inson zotida aql va eng muhimi Allohning eslash, zikr qilish, yotganda ham, turganda ham, yurganda ham Allohni zikri bilan birga bo'lish lozim ekan. Haqiqatan har bir banda tafakkur qilsa shunday bepoyon osmonni qayerdan paydo bo'lganligi haqida o'ylasa, undagi sonsiz, sanoqsiz planetalar, yulduzlar, yana boshqa narsalarni bir-biriga urushib ketmasdan bir xilda aylanib turishini ko'rsa, quyoshni ko'rsa, oyni ko'rsa, ularni tafakkurini qilsa, quyosh millionlab yildan beri ziyosini sochmoqda, bu ziyo hech kamib qolmaydi. Bir xil vaqtda chiqadi, bir xil vaqtda botadi. Oy ham shundoq, yulduzlar ham shundoq. Bularni hammasi o'z-o'zidan bo'ldimi? Yoki kim qildi bularni? Yagona xoliq, mudabbir Allohdan boshqa hech kim bu narsani qila olmaydi. Inson insof bilan o'zi yashab turgan yerga qarab nazar solsin, tafakkur qilsin. Yerni bunday holatda kim yaratdi? Undagi ajoyibotlarni kim paydo qildi? Qandoq qilib kechayu kunduz almashib turibdi? Bir soniyaga xato qilmaydi. Millionlab yillar aylanmoqda. Har yili faslni bir kunida, bir soat, bir daqiqa, bir soniyada quyosh chiqadi, tong otadi. Xuddi shundoq aniqlik bilan quyosh botadi, kech kiradi.
Hattoki insonlar o'ta aniqlik bilan qilganmiz deb maqtanayotgan soatlarini har kuni yulduzlarga qarab to'g'rilashga majbur bo'ladilar. Bularning hammasi o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Demak, insof bilan o'ylagan banda, tafakkur qilgan bandani qalbi larzaga tushadi. Qalbida kufr parchalanadi. Nifoq yo'qoladi. Qalbi poklanadi va Robbisini topadi. Ana shu tafakkur qalbning pokligi, axloqning sayqali insonning go'zalligi uchun nihoyatda zarur bir tafakkurdir. Tafakkur faqat bepoyon osmonu yeru kechayu kunduz to'g'risida emas. Xohlagan bir narsani oling. Eng ko'zga ko'rinmaydigan narsani oling. Tafakkur qilsangiz, hammasi ajoyibotdan iboratdir. Uzoqqa borib o'tirmang, o'zingizni oling. Tirnog'ingizga nazar soling. Tuklaringizga nazar soling. Qayerdan kelyapti? Nimaga bundoq? Qanday vazifani ado etyapti? Kim berdi buni? Yoki kim bera oladi? Tafakkur qilgan odam subhanaka deyishdan boshqa imkoni yo'q. Alloh, faqat Allohning o'zigina bu narsalarni yaratadi, tadbirini qiladi, tutib turadi, ishga soladi, foyda berdiradi, xizmat qildiradi. Xohlagan narsani olib ko'ringlar. Xohlagan hayvonni, xohlagan qushni, xohlagan hasharotni, xohlagan o'simlikni, har birida Allohning bir u borligiga, qodir u xoliqligiga, hozir u nozirligiga, bekami ko'z sifatlariga alomatlar bor, belgilar bor. Ana shu haqiqatni biz yaxshi anglab yetishimiz kerak. Bizni boshqa jonzotlardan ajratib turgan tafakkur sifatini qadriga yetishimiz kerak. Buni ishga solishimiz kerak. Bundan foydalanishimiz kerak. Bundan Allohni tanishiga, Allohning sifatlarini bilishga, qalbimizni poklanishiga, axloqimizni sayqallanishiga ishlatishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom tafakkur qiluvchilarni eng bosh imomlari bo'lganlar. Uzoti va barakotning payg'ambarliklari aynan tafakkurdan boshlangan. O'zlari yashab turgan jahiliyatning jahilliklaridan bezgan zot. Ana shu yerdagi ahmoqliklar, adolatsizliklar, zulmlar, e'tiqodi buzuqliklardan bezgan zot hamma yo'g'ini tashlab Hira g'origa kirib tafakkur qilib o'tirishni o'ziga lozim topdilar. Hamma narsadan ajradilar. Xalqdan, xaloyiqdan, oiladan, bola-chaqadan, yori do'stdan, hamma narsadan ajrab, yolg'iz o'zlari Hira nomli g'orda tafakkur qildilar. Dunyoning tafakkurini qildilar. Bo'lib turgan ishlarning tafakkurini qildilar. Allohning bir u borligi, qodir u hozirligini ko'ngillariga jo qildilar. Tafakkur bir maromiga yetganda, u zoti va barakotini qalblarini yoritganda, Alloh subhanahu va taolo u zoti va barakot alayhissalotu vassalomni oxirgi payg'ambari qilib tanlab, Jabroil farishta orqali Qur'on oyatlarini dastlabkisini nozir qildi. Aynan tafakkur so'ngida, aynan tafakkur ila o'zlari tayyor bo'lganlarida mana shu holat bo'ldi. Shuning uchun biz u zoti va barakotning ummatlari o'zimizning sevikli payg'ambarimizdan o'rnak olishimiz kerak. Har bir narsada tafakkur qilishimiz kerak. Tafakkur orqali Allohni izlashimiz, Allohning qudratiga tan berishimiz, o'shanda buyuk zotni bandasi ekanligimizga shukr qilishimiz va bu amalni qalbimizni poklanishi, ruhimizni tetiklanishi, axloqimizni
sayqallanishi, xizmatchisi bo'lishi payidan bo'lishimiz kerak. Islom ummatining turli davrlarida yashagan mashoyixlarimiz, Allohning valiylari, buyuk zotlar tafakkur sohiblari bo'lganlar. Tafakkur haqida juda ko'p namunali gaplarni, fikrlarni aytganlar. Imom Abu Hamid al-Ghazali rahmatullohi alayh o'zlarining mashhur kitoblari Ihya ulumiddinda keltiradilar. Luqmoni Hakim yolg'iz o'zi o'tirib tafakkur qilishni yaxshi ko'rardi. Uning xodimi bu holatdan hayratga tushar edi. Gohida aytar edi: "Ey Luqmon, odamlarga qo'shilib suhbatlaridan bahramand bo'lsang bo'lmaydimi? Nimaga o'zing yolg'iz o'tirasan? Ko'pchilikni iziga kirsang bo'lmaydimi?" degan gaplarni aytar edi. Shunda Luqmon Hakim: "Yolg'izlikda tafakkur bor. Ko'pchilikni ichida tafakkur qilib bo'lmaydi. Men yolg'iz qolib tafakkur qilaman. Tafakkur esa meni jannatga yetaklaydi" derdilar. Boshqa ulug'larimizdan birlari aytadilar: "Kechada tafakkur ila 2 rakat qisqa namoz o'qiganim tafakkursiz kechani boricha namoz o'qiganimdan ko'ra afzaldir" dedilar. Kechasi bilan namoz o'qiyapti, tafakkuri yo'q. Shu yiqilib turganini sanayapti, necha rakat bo'lganini. Lekin boshqa birov qisqagina 2 rakat o'qiyapti-yu, har bir harakatini, har bir talaffuz qilgan so'zini tadabbur qilyapti. Tafakkur qilyapti, ma'nosini o'ylayapti, qalbi hozir turibdi. Ana o'sha zot, demak, butun kecha davomida ibodat qilgandan afzal bir maqomga ega bo'lar ekan. Mashoyixlarimizdan boshqa birlari aytadilarki, bir soat tafakkur bir kechalik ibodatdan afzaldir. Chunki tafakkur ila Allohni topyapti, qalbi pok bo'lyapti, axloqi sayqallanyapti, ko'p narsalarga sohib bo'lyapti. Sahoba ikromlarda ham tafakkur juda muhtaram bir narsa sifatida ehtirom qilinar edi. Abu Darda nomli buyuk sahobiy o'tganlar, u kishining ayollari Ummu Darda ham o'zlarining taqvolari, ilmlari, ma'rifatlari bilan butun islom jamiyatida dong taratgan ayol bo'lganlar. U kishidan ham ko'pchilik ko'p narsalarni, xususan taqvo, ibodat, zokirlik ma'nolarini so'rashar edi. Bir kuni kelib kishilar Ummu Darda radhiyallohu anhodan so'rashdi: "Ey Ummu Darda, Abu Dardoning eng yaxshi ibodati nima edi?" dedilar. Shunda Ummu Darda radhiyallohu anhu: "Abu Dardoning eng yaxshi ibodati tafakkur va e'tibor edi" dedilar. Yana boshqa bir mo'tabar kitoblarimizda keladi, roviylar aytadiki, biz Allohning rasuli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan 1, 2, 3, 4 emas, balki ko'pidan tafakkur iymonning ziyosi yoki iymonning nuridir deganlarini eshitganmiz deydi. Ana o'tganlarimiz tafakkurni qanchalik ulug' narsa ekanligini mana shu tarzda bayon qiladilar. Siz bilan biz bugungi kun musulmonlari aynan tafakkurga nihoyatda muhtojmiz. Hozir ilm fan rivojlandi. Osmonlar va yerni yaratilishi, kechayu kunduzni almashishi, yer yuzidagi hayvonot olamidagi, nabotat olamidagi juda ko'p sir asrorlar kashf etildi. Ana shularning har birini, eng arzimasini o'rgansak ham Allohning bir borligiga, qodirligiga, xoliqligiga, mudabbirligiga dalil topamiz, hujjat topamiz, tan beramiz,
Allohga shukr aytib sajda qilishimiz kerak bo'ladi. Bu narsalarning hammasi bizni qalbimizni poklanishiga, ruhimizni tiklanishiga, axloqimizni sayqallanishiga xizmat kerak bo'ladi. E'tiqodimizni, e'tiqodimizni mustahkamlanishiga xizmat bo'ladi. Ana shu haqiqatlardan biz o'rnida va to'g'ri foydalanib borishimiz kerak. Bandaning ruhiy tarbiyasi, qalbi pokligi, axloqi sayqalining muhim vositalaridan yana biri o'limni eslashdir. Bu dunyoda o'lim degan narsa bor. Ana shu o'limni eslash bandani ko'p-ko'p xayriga, barakasiga, yaxshiligiga sabab bo'ladi. O'limni eslagan, o'limni ko'z oldiga keltirgan, o'lishiga asos ila qattiq ishongan odam va o'limdan keyingi bo'ladigan muomalalarga iymoni bor odam bu dunyoni faqat yaxshilik bilan, ibodat bilan, taqvo bilan, yomonliklardan, kufrdan, nifoqdan yiroq bo'lgan holda o'tkazishga harakat qilmasdan iloji yo'q. O'limni o'ylamagan, o'limni bo'yniga olmagan, o'limni tan olmaganlar esa dunyodagi barcha yomonliklarni qilishdan toymaydilar. Shuning uchun ham xalqimizda yomon, batarin odamlar, har qanday gunohni tab tortmay qilayotganlarni o'lishini o'ylamasmikin deyishadi orqasidan. Yoki ular o'lmasmikin deyishadi. Demak, o'limni o'ylamaganidan, o'lishini tan olmaganidan o'ziga ana shunday yomonliklarni, zulmni, batarlikni deb ko'radigan odamlar bo'ladi. Ana shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimning ko'pgina oyatlarida o'limni eslashga chorlaydi. Juda ko'p oyatlarda o'lim insonni ko'z oldiga keltirilish uchun tasvir beriladi. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Aytgin o'sha o'limni tan olmaganlarga. Aytgin o'sha o'limdan va'z nasihat olmaganlarga. Aytgin: "Innal mauta allazi tafirruna minhu." O'zingiz qochib yurgan o'lim, o'lmayinda qochib yuribsiz. Umringiz bo'yi o'lmaslikni chorasini, tadbirini ko'ryapsiz. Ko'ravering, lekin baribir sizga yetishadi. Baribir duchor bo'lasiz. Qayerga qochsangiz ham, nima chora tadbir ko'rsangiz ham, vaqti soati kelganda fa innahu mulaqikum. O'sha demak, o'lim sizga duchor bo'ladi. Ro'parangizdan chiqadi, muloqot qiladi. Nima bo'ladi keyin? Undan keyin g'aybni yu shahodatni biluvchi zotni huzuriga qaytasiz, borasiz. Ya'niki maxfi yu oshkora hamma narsani bilib turgan Allohni huzuriga borishdan boshqa chorangiz qolmaydi. Ana o'rgan holingizda borasiz. Undan keyin nima bo'ladi? Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bu dunyoda nima amal qilib yurgan bo'lsangiz, xabarini beradi. Falon kuni, falon soatda bu gunohni qilgansan. Falon kuni, falonchining yonida, falon joyda mana bu gunohni qilgansan deb hammasini zarrachasiga qo'ymasdan xabarini beradi. Boshqa ilojilar yo'q. O'lim bor, o'lim haq. O'lasizlar, Allohning huzuriga qaytarasizlar va Alloh bu dunyoda qilgan hamma narsangizni xabarini o'zingizga beradi. Tanishingiz mumkin, lekin tansangiz, qo'lingiz, oyog'ingiz, ko'zingiz, quloqingiz o'zingizni ziddingizga guvoh beradi. Tanma deydi, "Men bilan ushagansan, u haromni" deydi. Tanmagin, "Men bilan yurib borgansan, u haromga." Tanmagin, "Men bilan ko'rgansan, u haromni" deydi.
Ana, o'limni haqiqati shu. Shuning uchun o'limni o'ylash, o'limni oz ko'z oldiga keltirish, o'limdan keyingi holatga tayyorlanish eng baxtli odamlarning nasibalaridan bo'ladi. Zotan aynan o'limni o'zi kishilarni orasida hukm chiqarishni paydo qiluvchi omil hisoblanadi. O'lmasa hamma yuraveradi. O'lim ajratadi hamma narsani. Ana hozirgina xatimda domla o'qidilar. Auzubillahi minashaytonir rajim. Allazi xalaqal mauta val hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alloh shunday zotki, o'limni va hayotni yaratdi. Sizlardan qay biringizni amali yaxshiroq ekanligini sinash uchun. Mana shu yerda o'limni va hayotni yaratdi deyapti. O'zi aslida oldin hayot, keyin o'lim bo'ladi. Lekin oyatda o'lim oldin kelyapti. Nimaga desa, ulamolar aytadiki, shu o'limni odamlarga tezroq yetkazish uchun. O ko'zingni och, o'lim turibdi deyish uchun oldin o'limni aytib, keyin hayotni aytadi. O'lim nima uchun ekan? O'lim mana shu dunyoda yashagan odamlarni amali qaybiri yaxshi uchun sanashga shunda o'lim demak hal qiluvchi nuqta hisoblanar ekan. O'lgan kunidan boshlab deydi, har bir kishining qiyomati qoyim bo'ladi. Hisobi bo'ladi, kitobi bo'ladi. Kimni amali qancha, qayerga yetdi, nima bo'ladi? Hammasi ochiq oydin bo'ladi. O'lmaydigan hech kim yo'q. Kullu nafsin za'iqatul maut. Jon borki, o'lim sharbatini tatiydi. Summa ilayna turja'un. Keyin bizga qaytasizlar deydi Alloh taolo. Hamma shu. Hammani bori shu. Bu dunyoda barhayot qoladigan inson zoti yo'q. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Boymi, kambag'almi, kuchlimi, kuchsizmi, sog'mi, kasalmi, erkakmi, ayolmi, yoshmi, qarimi, hammani o'lishi bor. O'rgandan keyin Allohning huzuriga qaytishi bor. U yerda hisob-kitob bo'lishi bor. Ana shu haqiqatni demak unutmasligimiz kerak. Ana shu ma'noda ruhiy tarbiya ustozlarimiz, mashoyixlarimiz qalb xastaliklarini tabiblari nomini olgan ulug'larimiz kishining qalbida doim o'limni eslab turish hissi bo'lishi uchun ba'zi bir choralar ko'rilishi kerak odamni o'zi tarafidan deydilar. O'limni eslab turish uchun eng kerakli vositalardan biri o'zini o'tib ketgan yaqinlarini sifatini eslasin. Otasi qandoq odamini eslasin. Onasi qandoq odamini eslasin. Yaqinlaridan o'tganlarini eslasin, sifatlarini eslasin. Qanday yaxshi odamlarini lekin o'tib ketdilar. Demak, bir kuni bizga ham navbat keladi. O'limni eslash uchun bemor ko'rgani borganda, janozaga, dafnga qatnashganda ibrat olsin. Yaqindagina zabardast, yerni yursa titratib yurgan tutgan narsasini uzib olgan odam behol bo'lib yotibdi. O'zini oyog'ini o'zi ko'tara olmaydi. O'zini qo'lini o'zi harakatga keltira olmaydi. Og'ziga suv obora olmayapti. Nima bo'ldi bu? Demak, bu odam bunday holda ertaga biz ham shunday bo'lishimiz mumkin. Ne odamlar bor edi, yuvib tarab ambarga solib qo'yishdi, namozini o'qishga tayyorgarlik ko'ryapti. Qimirlamay yotibdi, uni yelkalariga qo'yib ko'tarib oborib tuproqqa topshirishyapti. Bularni hammasi ibrat. Har bir shunday holatni ko'rgan inson o'zini boshida ham shu borligini o'ylashi kerak. Janozaga borganda xiringlab uni buni gapirib kulib, televizorda ko'rganini aytib, yana nimalarnidir aytish bu insonlikka mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsa. Axir siz bilan bizga o'xshagan bir inson bu dunyoni tark qilib ketyapti. Vafot etdi, joni chiqdi, qimirlamay qoldi.
Bugun u, ertaga biz. Buni o'ylash kerak. O'limni eslash, undan va'z nasihat olishni uslublaridan yana biri qabrlarni ziyorat qilish. Zotan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aynan shu hikmatni aytganlar. Kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fa amma al-ana fazuruha fa innaha tuzakkirul mauta deganlar. Men sizlarni qabrlarni ziyorat qilishdan qaytargan edim. Ammo endi ularni ziyorat qilavering. Chunki ularning ziyorati o'limni eslatadi, dedilar. Islom yangi kelgan paytda hamma but sanamlarga topinishar edi. O'sha but sanamlarning hammasi deyarli qabristonga bog'liq edi. O'lgan odamlarni eslab turamiz deb shaklini qilib qo'yib yurib, vaqt o'tishi bilan ularni sanamga, butga aylantirish bo'lgan edi. Shuning uchun Rasul akram alayhisolatu vasallam Allohning amri bilan qabristonlarni ziyorat qilishdan man qildilar. O'sha ibodat esga tushmasin, yana yangilanib turmasin deb. Tavhid aqidasi kishilarning qalbida joylashib bo'lgandan keyin, endi tavhiddan chetga chiqishdan qo'rqish, xavf yo'qolganidan keyin yana qabrlarni ziyorat qilishga amr qildilar. Aytyaptilarki, ziyorat qilinglar, o'limni eslatadi. Qabristonni ziyorat qilishdan ko'zlangan maqsadlardan eng kattasi ziyoratchi qabristonni ziyorat qila turib, qabrlarni o'limni eslab o'zi va'z nasihat olishidir. Qolaversa duo, Fatiha, qiroati Qur'ondan o'lganlarga naf yetishi ham bor. Lekin haligi ziyoratchini haligi holda o'zidan demak ibrat chiqarishi nihoyatda muhim narsa. Shuning uchun qabristonda oldidan o'tayotganda duo qil, qabristonlarni ziyorat qilib tur deyishi shu. Haftada imkonini topganda qabristonga borib, yaqinlarini ziyorat qilib, duo qilish albatta juda foydali, yaxshi ish hisoblanadi. Sharti shuki, tirik odam ibrat olsin. Ana shunday islom ta'limotlariga amal qilib yurgan shoirlardan biri qabristonni ziyorat qilib turib aytgan ekanlar. Ashabul ajdasi antumu mislana bil amsi kuntumu layta sha'ri ma fa'altum arabihtum am khasirtum. Ey qabr egalari siz, kechagina bizdek edingiz. Qani endi men bilsaydim, yutdingizmi yoki yutqizdingiz? Haqiqatan qabristonda hamma yotibdi. Podsho ham, fuqaro ham, boy ham, gado ham, erkak ham, ayol ham, olim ham, johil ham, hammasi yerni ostida yotibdi. Lekin ularni nima bo'lganini hech kim bilmaydi. Qaysinisi najot topdi, hech kim bilmaydi. Qaysinisi azobga qoldi, hech kim bilmaydi. Hali aytganimizdek, odam o'lishi bilan qiyomati qoyim bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir kuni jamoatga chiqsalar, odamlar kulishib o'tiribdi. Haligindan bir oz sezdilarda, agar men bilgan narsalarni siz bilganingizda kulmasin dedilar. Ey bilib qo'yinglar, sizlar lazzatlarni parchalovchi o'limni ko'proq eslanglar. Lazzatlarni parchalovchi o'limni ko'proq eslanglar. Qabristonning yeri har kuni aytib turadi. Men tuproq vataniman. Men qabr vataniman. Men qurt qumusqa vataniman. O'zimni quchog'imga kelayotganlarni kutaman deydi. Agar mo'min banda, taqvodor banda qabrga qo'yilsa, qabr aytadi: "Marhabo. Xush kelding. Sen mening uchun o'zimni ustimda yurganlardan ko'ra afzalsan. Sen taqvodorsan, sen mo'minsan." Ana shunda qabr kengayadi. Mo'min bandaga jannatdagi joyi ko'rsatiladi va u
asayişlenik bilen kıyamet buluşunu kütar edildiler. Eğer kabirge kafir, münafık, asi bende koyuladığım bulsa hoş gelmedin. Merhaba emezsen gel. Senden göre ben için üstümde yürgenler efzal. Dedi de bir kıskende dedi kavurgaları bana bunda abop gider dedi kollarını görsettiler. Dağıt soradı, feryat uğradı, lakin hiç kim eşitmeydi. Ana şimdi halette kıyametini kütledi. Kıyamette baradıkan azap hanesini körüp kütledi. Şunun için hem ötken azizlerimizden, uluğlarımızdan bazıları havlularına kabr koyarak eller. Bir az gönülleri karayıp kalan bosa, pakligiden his duyguları kemayıp kalsa, o şu kabirge düşüp yatıp özlerini ulik halde sezerdiler. Şunun için hem meşayihlerimiz zikirden aldın rabıtatul mevut degen rabıtanı çıkarırlar. Allah'ın zikir kılışka tayarlan yetkende murid gözünü yumup özünü urgen hesaplaydı. Bütün dünyadan ayrılgan hesaplaydı. Olup hareketsiz Allah'ın huzurunda turgan deyip boğanda ana şu makamını his kıganden son güne zikrini başlaydı. Olumlu esleş bana şu tarika siz bilen biz mumun musulmanlar için o da faydalı bir iş olalı. Olumlu esleş, olumlu boynuna alış, olumdan keyingi narsalarga tam veriş bu dünyada ibadet bilen, halallik, paklik bilen, amali salih bilen, barcha insoniyatga, hayvonatga, nabatatga, jamoatga yaxshilik qilish bilen o'tishga chorlaydi. Ana shu ma'noda biz doimo o'limni eslab turishimiz, zinhor va zinhor bu narsani unutmasligimiz kerak bo'ladi. Ana shunda qalblarimizni pokligi bardavom bo'ladi. Doimiy ravishda taqvo saviyasida yuramiz. Bu dunyo va oxiratimiz uchun yaxshiliklarni ko'p-ko'p bahramand bo'lishimiz inshaalloh sababchisi mana shu demak o'limni eslash deb atalgan bir maqom bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni tafakkur qiladigan bandalaridan, tafakkuridan foyda oladigan bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Hammalarimizni o'limni haq ekanligini tan olib, uni doim eslab yuradigan va bu ishdan bu dunyoyu oxiratimiz uchun o'zimizga foyda keladigan bo'lishini nasib etgan bo'lsin. Savol: o'tgan darsingizda qiyomul laylga tayyorgarlik haqida ma'lumot oldik. Qiyomul laylda bajariladigan amallar va undagi ko'zlangan holatlar haqida bilishni istardik. Xo'p, qiyomul laylda asosan nafl namoz o'qiladi. Ya'niki kechani bedor o'tkazish ma'nosidagi demak qiyomul laylda asosan nafl namozlar o'qiladi. Fursati bo'lsa tilovati Qur'on qiladi va zikr qiladi. Tasbih aytadi, takbir aytadi, tahlil aytadi. Ana shunday qilib o'sha qiyomul laylni miqdoriga qarab amalini belgilaydi. Aytdikki, eng kami 2 rakat namoz o'qish dedik. Tahajjudni Rasuli Akram alayhissalotu vassalomni o'zlariga o'xshatib o'qiyman desa 8 rakatgacha o'qiydi. Hammasi o'sha aytganimizdek tadabbur bilan, tafakkur bilan, yaxshi bir holat bilan bo'ladi. Faqat Allohning zikri, tilovati Qur'on, nafl namoz mana shu ishlar bilan mashg'ul bo'ladi qiyomul layl qilgan odam. Savol: sizning yangi yozgan ruhiy tarbiya kitobingizning qismlari poklanish, tiklanish, xulqlanish deb nomlanishi tariqat, ma'rifat va haqiqat so'zlariga qanchalik aloqador? Bu jumlalarning o'zaro bog'liqligi bormi? Yo'q, bu atamalarni, bu so'zlarni bir-biriga bog'liqligi yo'q.
mashoyixlarimiz ana shu insonni qalbini poklanishi, axloqini sayqallanishiga, tibbil qulubga, qalblarni tabobatiga oid ilmni uchga bo'lishgan. Bu siz aytgan narsa undan yana tashqariga chiqib ketyapti. Bu shu. Buni men ixtiro qilganim yo'q, ulug'larning gapi. Arabchasiga tatahhur, tahaqquq, taxalluq deb ataladi. Bu hamma kitoblarda bor narsa, yangilik emas bu. Bu qalb poklanishi, qalbdagi mog'orliklarni, gunohlarni, noto'g'ri holatlarni tozalab, yaxshilab tuzatish. Ikkinchisi islomiy sifatlarini o'zida mujassam qilish. Uchinchisi xulqlanish, ana shu sifatlarni o'zida xulqqa aylantirish. Ya'niki majburlamasa ham o'z-o'zidan kelib chiqaveradigan bir sifatlarga aylantirish uchun harakat bo'ladi. Savol. Ikkinchi ayolga uylangan erkak erlik vazifasini ado etmayapti. Ya'ni haftalab xabar olmaydi, ba'zi-ba'zida kelib nafsini qondirib ketadi. Bundan charchagan ayol talog'ini berishini so'rashiga qaramay, er uning talabini qondirayotgani yo'q. Shunda ayol o'zini o'zi taloq qila oladimi? Mana shu holat hozirgi kunning eng yomon tarqalgan holatlardan bittasi. Xo'p, ba'zi odamlar u qiladi, bu qiladi, ayolni ikkita qilib oladi. Xo'p, adolat yo'q. Shariatni birorta hukmi bilan ishi yo'q. Lekin sunnatga amal qildim, ikkita xotin oldim deydi. O'ziga kerak bo'lganda sunnat kerak bo'ladi, lekin o'sha sunnatni orqasidan kelayotgan shariatni talabi bilan ishi yo'q. Bu hozirgi savoldagi suratda demak, ikkinchi xotinni oldiga bormay qo'ygan er. Xohlagan vaqtida boradida shu o'zini demak xohishini qondirgandan keyin yana xotin bilan ishi yo'q, nafaqa ham yo'q, boshqa ham yo'q, tashlab yuraveradi. Endi bundan jonidan to'ygan xotin "Men ajrayman" deyapti. Ajrayman desa yo'q deydi, "Men seni qo'yib yubormayman" deydi. Shu bilan birga erlik ham qilmaydi, nafaqa ham bermaydi, boshqa ham qilmaydi. Haligi ayol bechara osilib qolgan. Xotin bo'lib xotin emas, boshi ochiq bo'lib boshi ochiq emas. Nima qiladi? Mana bu yerda aytyaptiki, talog'ini so'rasam bermayapti. O'zimni o'zim taloq qilsam bo'ladimi? Yo'q. Ayol kishi o'zini o'zi taloq qilmaydi. Lekin mana shunday holatlarda ikkita yo'l bor ayol kishini o'sha zolim erdan ajrashi uchun shariat ko'rsatgan. Bittasi xulu' deyiladi. Xulu' deganda ayolga er shunaqa yoqmay qolsa, "Men bundan ajrayman" deb qoziga murojaat qiladida, "Menga bunaqa erni kerak yo'q. Masalan, shu o'qilyapti, bu qilyapti, shuning uchun men bu bilan ajrashaman" deb arz beradi. Qozi ko'rib, ikkovidan so'rab surishtiradi. Ana o'shunda erga xotin mahrni berib, "Mana menga bergan mahringni ol. O'zingdan bo'lsin-da" desa, "Bo'ldi, endi xuluq bo'ldi, ikkovlaring ajradilaring" desa, ayol ketaveradi. Iddasi chiqqandan keyin boshqa erga tegaveradi. Ikkinchisi nikohni fasx qilish deyiladi, buzish. Endi bu yerda xotin ajrashaman demaydi. Qoziga borib, "Erim menga qaramayapti" deydi. Bunda endi xo'p deb tuzalsa yashab ketish niyati bo'ladi. "Mana nafaqam bermayapti. Xo'p, menga erlik qilmayapti. Ana shu narigi xotinim ham har kuni yotadi, meni uyimga kelmaydi." Nima arzi bo'lsa aytadi. Qozi bu narsani bahs qilib, ko'rib, nima haqiqat bo'lganligini aniqlasa, erga keyin shart qo'yadi. "Sen er bo'lganingdan keyin adolat qilishing kerak. Buni nafaqasini berishing kerak. Nafaqa deganda ayolni turar joyi, oziq-ovqati, kiyim-kechagi, dam olishi, davolanishi va boshqa ehtiyojlari uchun ketadigan barcha sarf-xarajatlar, xarajatlarni er ta'minlash kerak. Ayoli ikkita bo'lsa, bir kun u bilan, bir kun bu bilan yotish kerak. Demak, shularni qilmayaptimi? Adolatsizlik bo'lyaptimi? Ayolni arz qilishga haqqi bor. Ana o'sha yerda qozi bu erligini bajara olmayapti ekan. Xotinga zulm bo'pti. Men bularni orasini ajratdim deb ko'pchilikning ichida u ikkovini oldi. Nikohni buzilgan deb e'lon qiladi.
unda xotin haligi mahrni ham qaytarib bermaydi, o'zimdan oladi. U ham o'shundan keyin ham idda o'tirib, iddasi chiqqandan keyin demak sovchi kutsa bo'laveradi. Savol: ayol kishi uchun erining xohishini inkor qilishda hayz va nifosdan tashqari uzrlar bormi? Masalan, bemor bo'lsa, bunda erkak qanday yo'l tutadi? Uylanishga qodir bo'lmasa-chi? Albatta, kasallik uzr hisoblanadi. O'sha, demak, ishga yaramaydigan bir holati bo'lsa, uzrli bo'ladi. Demak, ayoli o'zi butunlay yaramay qolgan bo'lsa, albatta u ayolni e'tiborini qilib, yaxshi qarab, boqib, boshqa bir ikkinchi ayolga uylanishi, demak, shariatda asosan ko'p xotinlikka ruxsat berishning sababi shu. Bir ayol bilan 10 yil, 15 yil yashadi. Ayolning irodasiga ayol kasal bo'lib qoldi. Umuman ayolligi ham qila olmayapti, boshqa narsaga ham yaramayapti. 15, 20 yoki undan oz ko'p yashagan odam endi uni haydab ko'chaga chiqarib qo'yib, boshqa xotinni olishi insofsizlik. Shu bilan birga endi erkakka ham xotining shunaqa bo'lib qoldi, sen ham buni mashhurimdan birga o'tasan deish, bu ham noinsoflik. To'g'ri xat shu, u xotinni ushab qoladi, xizmatini qiladi, ehtiromini qiladi, boqadi, qaraydi, tabibga qaratadi, boshqa qiladi-da, keyin kelishib boshqa bir ayolni olib, u bilan ham birga yashaydi, chunki erkakka ham yashash kerak. Eng adolatli hal shu, shuning uchun shariatda ko'p xotinlikka ruxsat berilgani shundan o'zi asosan. Savol: ayollar qabristonni ziyorat qilishlari mumkinmi? Xo'p, bu savolda, demak, ayol kishilarni qabristonni ziyorat qilishlari borasida 4 fiqhiy mazhablarimizdan 2 xil ijtihod sodir bo'lgan. Imom Malik, Shofiy va Ahmad ibn Hanbal mazhablarida ayol kishi qabristonni ziyorat qilishi mumkin emas. Hanafi mazhabi bo'yicha mumkin, lekin bir necha shartlar bilan. Avvalo, ayol kishi tahoratli bo'lsin. Keyin ziyoratni odoblariga amal qilsin. Uchinchi, xafachilik, mahzunlikni yangilaydigan ishlar qilmasin. Ya'ni dodvoy qilib, qabrga yotib olib, boshqa qilib, yana oilani, atrofdagilarni xafachiligini yangilaydigan xatti-harakatlar qilmasin. Ziyoratni odobiga amal qilib ziyorat qilsa bizning mazhabimizda ruxsat berilgan. Murobata degani o'zi aslida fiqda vatan chegarasini qo'riqlab, ulovlarini, otlarini bog'lab, boqib, mabodo dushman vatanga hujum qilib qolsa, chegarani qo'riqlash niyatida turgan kishilarga murobitlar deyiladi va ularni amalini ham murobata deyiladi. Qalb pokligida, ruh tarbiyasida, axloq sayqalligida bu so'zni ishlatilishdan maqsad, demak, qalb bir qo'rg'onga o'ralib turibdi. Unga shayton hujum qilib qolish xavfi bor. Mabodo hujum qilib qalbga ega chiqib qolsa, shayton insonni yo'ldan chiqaradi, halokatga boshlaydi.